2024-yilda aqlli kotel sotib olish istagida bo'lganlar uchun 150 kvadratdan 1000 kvadratgacha bo'lgan aqlli kotellarning narxlarini bugun sizlarga tanishtirib beraman. Va nima uchun aqlli deb turganini ham video davomida batafsil tushuntirib beriladi, ko'rib o'tasizlar. Va aynan shu ko'rib turgan kotellarning 3ta afzalliklarini sanab beraman. Yaqinroq keling. Birinchisi, eng asosiysi, mana bu bonkurga ko'mir solasiz, 2 sutka, 3 sutka, 4 sutka yonadi. 2 soatda qara, 10 soatda qara yoki har 5-6 soatda qarab turish shart emas. 2 sutka, 3 sutka bemalol ko'mir solib qo'ygandan keyin bemalol toqqami, boshqa joygami, dam olgani borib kelsangiz ham o'zi yonib turgan bo'laveradi. Xo'p, keyin ikkinchi afzalligi chet eldan yoki qo'shni davlatlardan kirib kelyap turgan kotellardan uni puliga bu kotellardan 3ta sotib olasiz. Deganiki 3 barobar arzon. Qo'shni davlat, lekin sifat tomonlama bemalol o'shalar bilan raqobatlashadigan aqlli kotellar. Va uchinchisi eng yaxshi tomoni, biz xalqimiz ekonom tomonini yaxshi ko'radi. Eng asosiysi ekonom tomonlama ham zo'r bemalol boshqa kotellar bilan raqobatlashadigan. Yaqinroq ko'rsatamiz. Va ana bu tomonda ko'rib o'tishlar mumkin. Kotelimizni suv ham qaynab ketdi, chunki sabab hozir yoqildi, hech qanaqa hech joyga sistema ulangan yo'q, shuning uchun aynan shu joydan suv qaynadi. Aynan siz ko'rib turgan, o'chirib qo'ysak ham bo'laveradi, endi o'chiraylik. Aynan siz ko'rib turgan joyingiz bu podacha deyiladi, suv jo'natib berish uchun va bu osti qismida hozir sizlarga video qilish uchun yopildi. Bu obratkasi. Ustalar o'zi bittada biladi, mana bu yerda kelsa, ya'ni o'zi maxsus Rashtina bachok deydi. Shuni bachok uchun maxsus joy qo'yib qo'yilgan shu joyda. Xo'p, aqlli kotel deganimiz uchun aqlli kotelimizni nima uchun aqllilikni sizlarga bir tomondan, bir boshdan tushuntirib beraman. Videoni xohlasangiz, tushunib qolsangiz, telefon nomer ekranga qo'yib qo'yamiz. O'shanga bog'lanib, bemalol yana tushunib olsangiz bo'laveradi. Ko'rib turganingizdek, aqlli kotelimizda o'zini vaqti bor, o'zini minuti bor. O'zi xohlaganda, o'sha vaqt yetib kelganda, davlena tushganda, suv tushganda o'zi qo'shib, o'zi pasaytiradigan joyi va mana bu yerda tezligi, deylik issiqligi, tezlikman, issiqligi mana hozir 65 ga qo'yganmiz. Bunday qilib 75 ga qo'ysa bo'ladi yoki 73 ga qo'ysa bo'ladi deganim, har bir ma'ni ham gradusni ham o'zgartirsa bo'ladi. Birinchi bo'lib mana bu yerdan yoqasiz. Yoqqaningizdan keyin o'zi sizlarga har bitta kotelda o'zini zavodskoy vaqti bo'ladi. Shu zavodskoy vaqtiga qo'yib beriladi. Keyin bu gradusni o'zingiz xohlagan gradusingizni qo'yib ishlataverasiz. Bu yerda esa o'zini burog'ichi bor. Bu burog'ich nima uchun deganlarga pastdagi mana bu ventilyator uchun через вентилятор ishlaydi bu kotel. Sababini hozir yana tushuntirib beraman. Va bonusiga bitta stabilizator qo'shib beriladi. 500lik tok baland kelsa pastlatib, past bo'lsa baland qilib beradigan. Qaytlardadir, qishki kunda tok past bo'ladi. Shuning uchun bu ham bitta qo'shib beriladi. Bu aslida buncha kirmaydi, bonus sifatida qo'shib berilgan narsa. Xo'p, bunisi nima ekan deganlarga, bu motorchasi komplektida bo'ladi va orqa tomonda mana reduktori turibdi. Reduktori mana shu motorcha va reduktor mana ichida aylantirib beradigan shinaga bo'ladi. O'sha shinaga ishlatish uchun shu narsa qilingan. Bu 12 voltga ishlaydi, через miyadan kelgan kabel orqali va через miyadan kelgan kabel orqali ventilyator ham ishlaydi. U 220 ga ishlaydi. Xo'p, bu yoqda mana holati bonkur bor. Bonkurni mana shu holatda ochasiz. Mana yana mana bu aynan kurakchasi ham har bitta kotelga bitta qo'shib beriladi va ichki holati mana ko'mir solmaganmiz, faqat ozgina solingan sizlarga ko'rsatish uchun. Mana shu joyga deylik bitta ko'mir solib qo'yasiz, bunga 2 qop ketadi, bu 200 kvadratligi. Bemalol 2 sutka, 3 sutka yonaveradi. Bitta yopasizda, ko'mir solasizda, yopib qo'yasiz, bo'ldi. Ichki sistemalar qanaqa deganlarga mana ichki sistemasidan ham sistemasini ham ko'rsataman. Ichki sistemasi mana shu holatda qilingan. Vo, yonib turgan ichki ko'rinmayapti. Boshqasini ko'rsataman. Yonib turish holati mana pastlatganmiz. Mana ichida birinchi yoqish uchun mana o'tin ham solganmiz, uni nomiga alangalatib olish uchun va ko'mir ham yetib kelgan, ikkalasi birgalikda hozir yondi. Endi ko'mir rosmana kelib kul qilib bu yoqqa jo'natgandan keyin o'zi avtomatik kulni tushiraveradi. Sof ko'mir yonaveradi. Yana vaqtdan davom ettir kelaveradi. O'zini vaqti bor. Vaqt yetmay qolsa-chi, boshqa qilsa degan narsalar yo'q. Hammasi bartaraf qilingan. Ko'mir yonib bonkurga o'tib ketsa-chi degan deydiganlar ham bor. U narsalar ham hammasi bartaraf qilingan, undan muammo yo'q. Aqlli kotel o'zini o'zi legrufka qilib o'zi yonadi. Mana bu osti qismida esa mana birinchi yoqqan kulimiz, kul tushgan, mana shu kulni olib tashaladi.
sistemasi qanaqa deganlarga mana shunaqa holatda bo'ladi. Hop. Boshda ko'rib turibmiz. 200 kvadratli, 200 kvadratli o'ng tomoni. Bu tayyor holatda emas, 200 kvadrat o'ng tomon. Xohlasangiz 200 kvadratda mana bu turgani chap tomoni. Bu 200 kvadratli deyiladi. Mana bu ko'rib turganlarimiz esa 150 kvadratli. Mana bu ko'rib turganimiz 300 kvadratli. Har xildan bor. Endi hozir men tashqariga olib chiqib qo'yilgan bu klientlarni kategoriyalari sizlarga shuning uchun bir qator ko'rsatyapman. Bu tomonlarda mana yana bitta turibdi, bu tomonda turibdi va yana bu yoqda ham bir ko'rsatib qo'yay sizlarga ish jarayonini. Bu yoqda mana ishlanib turgan joylar. Ish bo'lib turgan joy. Shuning uchun o'zi taqir tuqur shovqinaydi. Ozgina sizlarga video qilaylik deb bu tomonda yarim narsalarni to'xtatib turibmiz hozir shu holatda. Xo'p. 150 kvadrat bir boshdan sanab beradigan bo'lsam sizlarga bizda 150 kvadrat, 200 kvadrat, 300 kvadrat, 400 kvadrat, 500 kvadrat, 750 kvadrat, 1000 kvadratgacha bo'lgan joylarda istaladi. Hozir sanab o'tganlarim har bittasi alohida-alohida kategoriyalarda mana 150, 200, 300, hozirda bu yerda 400 yo'q, 500 yo'q, 750 yo'q va 1000 yo'q. Yana shu o'rinda hozir sistemalarimiz shu 750 gacha bo'lgan sistemalar mana shu holatda qolgan 750 1000 kvadratimiz boshqacharoq bo'ladi. Ularda ham sotib olgan odamga rasmlarni, videolarni yana tashib beriladi. Telegram guruhimiz bor. Telegram guruhimizga ham o'tib ko'rsanglar bemalol yana tushuntirib berilgan videolari bor. Xo'p, narx qanaqa deganlarga narxni aytib o'tkazaylik. 150 kvadratligimizning narxi 1000 dollar, akantsatli bo'ladigan narxi vodiy bo'ylab hozir aytaman. Hammasi bepul vohalarga kelishilgan holatda 150imiz 1000, 200imiz 1200, 300imiz 1300, 400imiz 1500 dollar, 750 o'tamiz bundan keyin. 500imiz 1700, 750imiz 2200 dollar, 1000 kvadratligimiz 2500 dollar bu bo'ladigan oxirgi taqalgan narxlari. Bundan tashqari vodiy bo'ylab barchasining dastavkasi bepul vohalarga kelishilgan holatda yetkazib beriladi. Hozirgi kunda mana shu ko'rib turgan hamma kategoriyalarning egalari bor. Hozir mana aynan yoqib turganimiz ham egasi bor. Andijon Baliqchiga ketyapti. 10 kun 15 kun ish kunida zakolat berilgandan keyin deylik 50 dollar 100 dollar zakolat beriladi, o'chiribga yoziladi. 15 kun, 10 kun 15 kun atrofida chiroyli qiyasab shopirlarimizdan jo'natib beryapmiz. Ustanovkasini xohlasin santenhlar o'zlari topib o'rnatsin, xohlasin o'zimiz tomonidan santenhlar borib o'rnatiladi. Alohida yana xizmatini kelishilaveradi. Hozir katyolimizni aytib o'tilgan tan narxlari shu. Yana qulayliklar nimani aytdim? Bonkuri solamiz, kulini qaynab olishni ko'rsatdim. Yana bu ko'mir qanaqa ko'mir ketadi deganlar uchun Qozog'istonni, Qirg'izistonni arishka ko'mirini hozir mana yoqib turibmiz. O'zi libboy narsa solsangiz bo'lar uradi, lekin effekt beradigani Qozog'istonni, Qirg'izistonni ko'miri mana shunaqangi maydalari bo'lsa nur ustiga olov nur, o'ta yaxshi holatda zo'r yonadi. O'zimizda O'zbekistonni ko'miri ham bo'ladimi deganlarga bo'ladi. Deylik, u yerda turgan shibinga o'xshagan holatda mayda bo'lsa shunlari yaxshi effekt beradi. Endi rosa hokka maydasi unchalik effekt bermaydi. Menga zo'r yonsin, qishda qiynalmaydi deganlar uchun Qozog'iston, Qirg'izistonni ko'mirini olasiz, yoqasiz, mazza qilib ishlatasiz. Bizning kategoriyalarimiz hammasi ham 100 kvadratiga 20-30 kilo o'rtacha havoda rasud qiladi. Deylik, O'zbekistonning sovug'ida. Bir 2 yilmi oldin anomal sovuq keldi. Shunaqa sovuqlarda 100 kvadratiga kerak bo'lsa 50 kilogacha yoqdi patologi. Lekin qolgan payt mana o'rtacha 20-30 kilo bemalol yoqadi. Shuning uchun aytyapmiz, hisob qo'ygan ko'miringiz buniki 2 qop chiqsa, buniki 1,5 qop yoki 1 qop chiqsa, 2 sutka, 3 sutka bemalol yonaveradi. 150 kvadratdan 1000 kvadratgacha deb shuning uchun aytilyapti. Hammasini o'zini kategoriyalari, hajmiga qarab bunkri ham, jussasi ham o'zgaradi. Narxiga, narxi ham o'sha sifatda mana o'zgaryapti. Yana nimadir videoda aytib o'tilmagan bo'lsa, bemalol telefon qilasizlar, tushuntirib beriladi. Yana shu o'rinda aynan shu ko'rib turgan narsangiz u kategoriyalar mana shu narsalari, mana shularga 1 yil garantiyasi bor. Biron narsangiz buzilsa, biron narsa bo'lsa, borib o'zimiz tomonidan ta'mirlab kelinadi. Sizdan hech qanaqa pul boshqa ketmaydi. 1 yil garantiya deb shunga aytiladi, ta'mirlab beriladi. Ko'mirda qanaqaligini aytdim va
ichkariroqqa qo'yaman, qo'ysam ham bo'ladimi deganlar uchun bemalol ichkariga ham qo'ysa bo'ladi. Navies bo'lsa, bitta navies yomg'ir to'g'ridan to'g'ri yomg'ir tushmasa bo'ldi, navies qo'ysangiz ham bo'ladi, xohlasangiz ichkariroqqa qo'ysangiz ham bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, ortiqcha tutun ham chiqqan yo'q bundan. Ko'rganlaringiz bu yerda podatchadan suvni bu chiqib turibdi, xolos shu. Turbalari mana oddiy turbadan yasab qo'ygan. Xohlasangiz zavodskoydan qo'ying, xohlasangiz mana shunaqangi temirdan o'zingiz tunikachilarga yasatib qo'ying. Xohlasangiz azbiz qo'ying, o'zingiz xohishingiz. 4 metr bo'lsa bo'ldi o'rtacha balandligi. Shunda xudo xolosa chiroyli qilib sizga uzoq yillar katyol xizmat qiladi. Sizlar bilan Aziz kanali bo'ldi. Telefon nomer ekranda bemalol bog'lanasizlar. O'zbekiston bo'ylab chiroyli qilib yetkazib beriladi. Yana qanaqangi savollar, tushunmagan narsalar bo'lsa, bemalol bog'lanaverasizlar. Ha, bu listlaringda qalinligi qanaqa deganlarga, mana bu ko'rib turgan bo'yinchiklarimiz 1.8lik, qolgan mana katyolimiz 4li listdan qilingan. Va eng asosiysi mana ko'mir yonib turgan joyda bor, mana ko'rib turibsizlar, garilka deyiladi. O'sha garilkasi 08, 8li listda mana shu barmog'imda kelar ekan. Listdan qalin listdan qilingan olov aynan shu yerda yonish uchun qalin narsadan qilingan. Qo'rqmasdan shuning uchun garantiyalarni boshqa beryapti. Hurmatli obunachilar, menimcha iloji boricha imkon qadar to'liq ma'lumot berdim degan umiddaman. Yana nimanidir tushunmagan bo'lsangiz, bemalol bog'laning. Bir qator tushuntirib beriladi.